Hamma uxlaganda chiqaman. So'ragan hamma pulimni olib kelasiz, a? Rahmat. Ha, kimni kutib turibsan? Voy. Adasiz. Ha, cho'chib ketding. Boshqasini kutayotganmiding? Man haligi. Nima haligi? Kimlar bilan o'ynashib yuribsan? Adasi, nimalar deyapsiz? Yarim kechasi kim bilan xufiyona uchrashib yuribsan? Siz noto'g'ri tushundi. Mani kutyotuvdi. Yo'q demasligingizni bilardim. Ko'chani boshiga kelib tura olasizmi? Bugun iloji bormi? Ha, hamma uxlaganda chiqaman. So'ragan pulimni olib kelasiz. Xo'p, mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kuyov bola, faqat singlimdan jahlingiz chiqmasin. U shunchaki sizni g'ururingizni o'ylab sizga bildirmagan. Akasidan yordam so'rash ayb emas u, to'g'rimi? Aka, man boshqacha tushunibman. To'g'ri, singlingiz mani o'ylagan. Lekin mani erkaklik g'ururim bor. Hamma muammoimni o'zim hal qilaman. Rahmat sizga.